Baynal Minel mahallasida 502 xonadon 2885 ta aholidan iborat mahallamiz kompaktni joylashgan aholi ahil totuv yashaydi. 2 ta ko'p qavatli uylarimiz bor. 20 tadan 40 ta xo'jalik yashaydi. Prezidentimiz tashabbusi bilan mahallalarga ajratilgan mablag'dan 900 metrga yaqin ko'chalarimiz asfalt bo'ldi. 300 metrga yaqin ko'chalarimiz beton yo'laklar bo'ldi. Piyodalar yo'laklari bo'ldi. 400 metrdan oshiq joylar mahallamiz obod, go'zallashdi ancha. Shu mahallaning infratuzilmasini yaxshilash uchun 2 milliarddan har bir mahallaga mablag' ajratildi. Ko'p qavatli domlarimizdan 2 ta domimizda tashqi fasadlari juda go'zal, chiroyli holatga keltirildi. Mustaqillik bayramidan oldin bizga bayramona tuhfa bo'ldi bu. Diyarımızda, mamlakatımızda müstakillik yaklaşıp gelirken bana şu dakikalarda bizde mahallamızda ham bugün özüge xos bayram şükuhu sezilip durdu. Albatta biz bu günlerge, yetkenimizge, bana şu halatta turganimizge avalın bor şükranalık açışımız gerek. Mamlakatımızda, taraqqiyotida, yurtimizda, tinchligida, farovonligida albatta bana şu her bir vatanning rivojlanishi vatancha ichida boshlanadi. Bizim mahallamız bir vatancha hisoblansa, mana shu mahallada juda ko'p obodonlashtirish ishlari bo'ldi. Allohga beyada shukr, suvlarimiz, kanalizatsiyalar tiklandi. Mana bolalar maydonchasi paydo bo'lib, bolalarimiz mana shu mahallada o'ynab yurishibdi va bu xalqimizning manfaati uchun, bolalarimizning ehtiyoji va rivoji uchun kerak bo'ladigan barcha jihozlar bilan ta'minlanib, mana o'ynab maydon bolalar maydonchasida hordiq chiqarishyapti.